Jabrlanuvchilar ko'chada qolgan. Biz murojaat etgan vazirlar mahkamasi, parlament, oliy sud, prokuratura. Oddiy xalq qayerga borsin? Kimga dardini aytsin? Men bu bannerlarni illarkan nimaga ertaroq ilmaydi? Qonun fuqarolar uchun ishlamaydi. Mana ahvol. Qachongacha yuraman bularning ketidan? Hokimlar qaqa qaryapti? Qonunning shu joyida bo'shliq bor. Ko'ryapsizlarmi, kattalar qaqa qaryapsizlar? O'tirmasin, o'tirgan joyim o'zimniki deb. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizga bir guruh jabrlanuvchilar nomidan murojaat etmoqchimiz. Biz 300 dan ortiq jabrlanuvchi 2017 yildan buyon faoliyat yuritayotgan bir guruh qo'shtirnoq ichidagi firibgar tadbirkorlar ustidan shikoyat qilmoqdamiz. Nega aynan sizga yuzlanishga majbur bo'ldik? Chunki bizni bironta na qonun chiqaruvchi organ, na ijro organi birontasi qabul qilmayapti. Hattoki jabrlanuvchi sifatida e'tirof etilmayapmiz. Bu guruh firibgarlari qurilish sohasida bo'lib, barcha fuqarolarni arzon uylarni qurib beramiz deb aldov yo'li bilan qo'limizdan naqd pullarimizni olgan va qurilish ham bitmasdan bir necha marta jinoiy ishlar bilan sudlanib, haligacha na uy va na pulimizni qaytarib ola olmayapmiz. Biz murojaat etgan Vazirlar Mahkamasi, parlament, oliy sud, prokuratura, barcha organlarga murojaat etdik. Hattoki prezidentning sizning shaxsiy murojaat qabulxonangizga ham bir necha martalab murojaat etganmiz va barchasida bir xil javob, javob xati bilan qanoatlantirilganmiz xolos. Bizni hech kim eshitmayapti. Hattoki bizni jabrlanuvchi deyishmaydi. Borsak, nega o'zingiz aldangansiz, o'zingiz pul to'lagansiz deb tadbirkorning yonini olishmoqda. Demak, u bir necha marta sudlangan shaxs bo'lib, har safar uni sudyalar oqlab chiqarib yubormoqda. Demak, bizni aldagan shaxs qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor Eshmirzayev Husniddin. Uning ham tovoqlari, ukalari Qahramon, yordamchilari Aziza, Tohir, Islom, Sarvar va maklerlar. Qahramon, maklerlar guruhi jabrlanuvchilarni mana shu uyga olib kelib, aldab, xohlagan yuzni olib beramiz deyishadi va bizga direktorni uchrashtirganda u aldov yo'li bilan bizga pul zarur edi desa, biz ishonib albatta o'zbekmiz, pulini vaqtidan oldin berishga harakat qilib uyli bo'lamiz deb pulni to'laganmiz. Afsuski, pulni to'lagandan keyin u firibgar shaxs na yordamchilari va na maklerlar birontasi ham duch kelmaydi, yo'q bo'lib qolishadi. Mana shunday holat 2017 yildan buyon takrorlanmoqda. Bu qanday gap? Nega qonun fuqarolar uchun ishlamaydi? Nega biz aynan har safar prezidentni bezovta qilishga majbur bo'lamiz? Nega Vazirlar Mahkamasi ijro bo'limi bo'lib turib bizni rad etadi? Nega parlament bizni mana shu qonunning shu joyida bo'shliq borligini eshitib, ham eshitmaslikka olib ko'zini yumadi? Bu holatga qachon chek qo'yiladi? Qachon qonunlar to'liq va mukammal fuqarolar uchun xizmat qiladi? Jabrlanuvchilar ko'chada qolgan. Har biri kunlik va oylik ijara haqi to'lab ola olmagan uyini tagida yig'ilishga majbur bo'lib, har bir tashkilotni har kun bezovta qilishga majbur bo'lib o'tiribmiz. Nega biz prezidentni bezovta qilishimiz kerak? Nega ular ishlamaydi? Nega organlar ishlamaydi? Men Mahmudov Obid Olimjonovichman. Mana shu Uchtepa Qalqon Saxovat Xavs Bama biznes firma ochgan Eshmirzayev Husniddin bizani aldab pulimizni olgan. Men 2020 yil 30 sentyabrda 8 ming AQSh dollari to'laganman. 2021 yil mart oyida 29 fevralda 11,5 ming AQSh dollari to'laganman. Haligacha aldab yuribdi mana bizani. Haqiqat yo'q bizada. Qachongacha O'zbekistonda haqiqat bo'lmaydi? Biz qachongacha aldanib yuramiz? Hamma mana mana shu yerda yurganlar kvartirada yuradi. Men 300 dollardan ijara puli to'layman. Har oy uyim yo'q. Qayerga borsangiz, ular oldiga borsangiz, ha bo'ldi, uyingizni qilib beramiz, uyimizni qilib beramiz deb mana 1,5 mingdan biri aldab yuribdi. Biz qachongacha kvartirada yuramiz? Mana bu yerda nogironlar bor, beva ayollar bor, qariyalar bor, mana hamma qiynalib yuribdi. Qachongacha aldanib yuramiz? Haqiqat bormi, o'zi yo'qmi? Qachongacha O'zbekistonda mashinalar qo'llab-quvvatlanadi, sudlarda oqlanadi? Qachongacha biz shunaqa qilib yuramiz? Haqiqat bormi, o'zi bu O'zbekistonda haqiqat yo'qmi? Qachongacha yuramiz bunaqa sarson sargardon bo'lib, kvartirami kvartira hamma joyda? Fuqarolar bor mana Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlardan bor. Hech kim mana kelib na uyini ola olmaydi, na pulini ola olmaydi. Qachongacha shunaqa qilib yuramiz biz? Hurmatli prezidentimiz, shuncha yangi O'zbekistonga yangilik bilan kiraylik, davlatni korrupsiyadan tozalaylik degan ayni bir paytda jamiyatimizda shunaqa insonlar borki, butun xalqni aldab pulini olib, norasida bolalar bilan ko'chada qolgan odamlar bor. Nahotki katta ishda ishlaydigan amaldorlar, boshqalar mana shunaqa insonlarga yordam qiladi-yu, oddiy xalqqa yordam qilmaydimi? Bizga yordam berishini talab qilamiz. Prezident
prezidentimizgacha borishini xohlaymiz. Biz necha marotaba prezidentimizni onlarga senatga borib, 5-6 marta borib prezidentimizni kelar paytida bizni siqib chiqarib yuborishgan. Hurmatli prezidentimiz bizni eshitishlarini xohlaymiz. Mana shunaqa insonlarni jamiyatimizdan yo'qolishini hammamiz talab qilamiz. Bizga ham mana shu saxovat xavsga to'lov qilganmiz. 5 yil bo'ldi, pachti. Hali pulini olganimiz ham yo'q, uyiga ham yashaganimiz yo'q. Xuddi arilarning uyi buzilsa g'ullab qoladi-yu, ana buzilgan joyga aylanib, har kuni bir-bir masjidga aylanib kelamiz. Umuman natija yo'q, na hokimlikdan, na boshqa joydan. Qancha tepalarga chiqdik, senatlarga chiqdik, tepadagilar qayoqqa qarayapti? Nima sanam degan yo'q. Bola bilan sarson bo'lib yuribmiz. Ishi-meshi, u kvartiradan bu kvartiraga o'tib yuribmiz. Bola sarson, o'zimiz sarson. Kimga chiqaylik, nima qilaylik? Kim yordam beradi? Bizga kimga boraylik? Senatdagilar bizga shunaqa javoblar qaytarishyapti. Bitta katta rahbar chiqib, nimasan, nimaga buncha odam yig'ilgan deyomadi? Oddiy xalq qayerga borsin? Nima qilsin? Kimga dardini aytsin? Ketaylikmi chetga yo ko'tar? Men bu saylov oldi bunaqa bo'lmaydi. Boshimiz aytyapti, yurgan, o'qigan, bo'qigan dedi. Qani kim? Bitta hokimmi? Hech qanaqa yaxshi natija bo'lgani yo'q. Ana kun ham yig'ilish o'tkazdi. Birortasidan yaxshi gap olganimiz yo'q. Hech narsa o'zgargani yo'q. Mana yosh bola bilan yuribman. Yaqinda qish qayerga boraman men yosh bola bilan? 2 oylik bolani tashab ishga chiqqanman. Mana shu uyga to'laganman. Hali hech natija o'zgargani yo'q. Mana shu afishalarni, mana bu bannerlarni ilarkan nimaga ertaroq ilmaydi? Shuncha odam aldanmasdi. Mana shuncha odam yig'ilib, ishimizni tashab, uyimizni tashab, mana hozir ayollar uyda o'tirib, oshovqatimizni qilib, bolalarimizni kutib olishimiz kerak edi. Mana yuribmiz. Mana ahvol. Ko'ryapsizlarmi, kattalar qayerga qarayapsizlar? Iltimos sizlardan yordam beringlar. Bunaqa yurmaylik biz. Qachongacha shunaqa yuramiz? Hurmatli Shavkat Muromonovich, o'zingiz bilasiz, viloyatlardan kelib Toshkent shahriga uyli bo'lish kamida 15-20 yilda talab qiladi. Yaxshi niyat bilan biz ham uyli bo'lish maqsadida kelib pul to'lagandik. Mana qarib 2-3 yildan beri xalaymiz. Qachon kelsak, mana yo'lni narki betida mardkor bozordan 2-3 ta odamni olib kelib, mana ustalar ishlayapti deb bizni aldab keladi doim. Ish ketyapti deydi, lekin ish to'xtab turgan. Siz rahbarligingizdagi bizni mana shu yurtimizga bunaqa ishlar yarashmaydi. Sizdan iltimos, amaliy yordam berishingizni yana bir bor iltimos qilamiz. Shunday, hammani jabrlayapti. Yordam bersin bizga. Rahbarlar qayerga qarayapti? Kelsin mana bitta ko'rsin, mana ahvolimni qarasin. Sarson hamma, bola bilan yuribdi hamma mamitdi. Qarasin, kelsin, o'tirmasin, o'tirgan joyim o'zimniki deb. Agar ko'chada bitta shtraf qilib tushaylik, ertasi kunga qolmay xat keladi uyimizga. Buncha odam, mana shuncha odam xalq azob chekyapti. Ular qayerga qarayapti? Nima qilyapti ular? Kelsin, qarasin, yordam bersin mamitdi, odamlarni joylashtirsin. Olsin qo'lga, mana azizalar yuribdi qachondan beri. Nahotki ushlash shuncha qiyin. Yo, biz borib ushlab beraylikmi? Anaqa ichki ishlardagilar nima ish bilan shug'ullanyapti? Nima qilib o'tiribdi ular? Issiqqina joyda, yumshoqqina joyda chiqsin ko'chaga. Adresi bordir, propiskasi, o'sha turgan, doimiy turgan joydan topsa bo'ladi-ku, mahallasi bordir. Nimaga ishlamaydi bular? Ishlasin, topib bersin, uyimizni xalqi bersin bizni. Hokimlar qayerga qarayapti? Hech narsa o'zgarmayapti. Kelib ishimizni xalqi bersin.